Siyaset mi? Siyaset emas, ya xiyol emas. Belki Amerika'da iki partiya, Demokratlar Partisi, Cumhuriyetçiler Partisi ve hakimiyet sırtındaki partiya növbette hakimiyet sırtı turib atkan Demokratlar Partisi'nin birlik kelgen ortak tanışıdır. Turan efendim. Cöngüge qattiq siyaset qo'llanish. Bu Prezident Trump'a tuyuqsiz kelgan xiyol emas. Belki Amerika'da iki partiya ve hakimiyet sırtındaki Demokratlar Partisi'nin növbette hakimiyet sırtı tuğan Demokratlar Partisi'nin iki partiyanın birlik kelgan ortak tanışıdır. Belki tarihi karakterlik tallaştır. Cumhuriyetçiler Partisi ve Demokratlar Partisi'nin cöngüge qattiq siyaset qo'llanishi belki tarihi karakterlik tallaştır. Sol kanat Los Angeles Vaqt gazeti xabarda soda urushda xabar qilganda ko'zga cheliqadigan mavzu qo'yib bir xabarda mundaq dedi. Prezident Trump'ning cöngüge tamoyda beji qo'yish siyosati partiya alqıgan qo'llash erişdi. Partiyavilik, partiya guruhlar o'tirishdagi, mesela iki partiya o'tirisidagi manfaat va siyosat belgilash to'g'risidagi ko'z qarashdan farqi deganlar bir yerda qilib, hozir cöngüge tamoyda beji qo'yish siyosati Amerika'da partiya alqıgan qo'llashga erişdi. Sen demokrat mı, sen cumhuriyetçi mi? Yo'q, biz bunu hesapga olmaymiz. Nima dedi? Cöngüge qattiq siyaset qo'llanishdi. Tamoyda beji qo'yishni qo'llaymiz deyishdi. Amerika'da Beijing to'g'risida ham xiyollarning tamamen bu ish Amerika'da Beijing to'g'risida ham xiyollarning tamamen o'chganligini kechiringlar. Bu ish, yani yuqori qishlar Amerika'da Beijing to'g'risida ham xiyollarning tamam o'chganligini aksi ettirib ba'da deb ko'rsatdi. Los Angeles Vaqt gazeti. Kengash palatasi Demokratlar Partisi reis Chuck Schumer mundaq dedi. Men Prezident Trump'ning qonun loyihaga imzo qo'yib, qonunga aylantirib, Tayvanni qo'llaganligidan baxushal bo'ldim. Masalan, 2019-yillik davlat mudofaasi huquq berish qonun loyihasi imzo qo'yib, Prezident Trump Tayvanni qo'llaganligidan men xush bo'ldim. Men bir jumla qo'shib qo'yay deydi Chuck Schumer. Prezident Trump bak to'g'ri ish qildi. Buningdan sal burun Oqsaroyning sobiq strategiya maslahatchisi Steve Bannon ma'lum sarxilla qatnashgan yig'inga taklif bilan qatnashdi. Ma'lum ismi aytilmabdi. Ma'lum sarxilla qaymoqlar qatnashgan yig'inga taklif bilan qatnashdi. Saplı beşiğe kaske kiyip algan adamlar qatnashgan yig'inga bordim deb o'zini masxara qildi Steve Bannon. Bu degani kaske kiyip algan degan askeriy qismlar quruqlik armiyasining beshida temir qalpoq bor, shuni kaska deydi. Saplı beşiğe kaske kiyip algan kishilar ochgan yig'inga qatnashishga bordim deb o'zini masxara qildi. Çünkü mehmonlarning tizimligidan qaraganda ko'pchiligi Prezident Trump'a qarshi turadigan odamlar edi. O'ylamagan yerdan chiqdiki, Prezident Trump to'g'risida bu yig'inda ko'p gap bo'lolmadi. Balki bu kishilar bir qancha qatam Steve Bannonga gap qilib mundaq dedi. Prezident Trump'ning cöngüni jazolash siyosatini qo'llaymiz deyishdi. Prezident Trump'ning cöngüni jazolash siyosatini qo'llaymiz deyishdi. Yig'indan ayrilganda
Steve Bannon mundaq o'yladi. Kayfiyat o'zgaribdi. Ya'ni Amerikada kayfiyat o'zgaribdi. Ras, shundaq Amerikada jungo to'g'risida kayfiyat o'zgardi. Lekin Xi Jinping va uning amaldorlari bu o'zgarishni ko'rib yetolmadi. Xi Jinping oddiy mundaq o'yladi. Amerikaliklarni jafo mushaqqatda va halovatda hukumat bilan birga bo'ladigan jungoliklarga selishtirganda ziyon zahmatga chidishi, azob uqubatga bardoshlik berishi, azob uqubatga bardoshlik berish kuchi ojiz Amerikaliklarning. Agar prezident Trump savdo urushi qiladigan bo'lsa, Jungo Amerikaning yezi egilik mas'ulotlariga hassalab boj qo'yadigan bo'lsa, Amerikaning yezi egilik shtatlarining manfaati ziyonga uchraydi. Prezident Trump saylan bileti tashlagan o'rta qism va janubiy qismdagi dehqonlar voysashga boshlaydi. Arq o'ylig'i o'tkazsa, Prezident Trump yuvoshlashidi deb o'yladi. Mana jungolikning aqlini ko'rdingiz, mana shunchalik aqli va jungolik deyman vatandoshlar, ko'rdingiz. Mana shunchalik aqli. O degani mana ma'nosi nima? Men dador nima purchaqni setib olmaydigan bo'lsam, men yalimishdek kalı go'shini setib olmaydigan bo'lsam, u chaqda Prezident Trumpga o'tirmazgillik saylamda va ikkinchi qatimliq prezident saylamiga tushganda bilet tashlaydiganlarning soni oz edi. Chunki sen savdo urush orqali bizni ziyonga uchratding deydi. Shundan keyin ondin men Prezident Trumpni vazifadan qoldirish emas, elki saylamda kutib oladigan, g'alaba qiladigan Moşunda g'albalardan qoldira olayman. Ma Xitoyning o'ylari, xiyollari ekan juma vatandosh. deb o'yladi. Bu xuddi ayni chog'da Hitler o'ylagandek bir o'ylash bo'ldi. Masalan, ya'ni Hitler tarsalik qilib shu chog'da Amerikaning askarlari erkiletib beqib cho'ng qilingan askarlardir. Bir peshvog'i yaramaydi deb o'ylagan edi. Urushda bir peshvog'i yaramaydi deb o'ylagan edi. Amerika armiyasi urush maydonida Germaniya armiyasi bilan bevosita uchrashgan chog'da Hitler bayqadiki, Amerika armiyasi to'g'risida xatolashib, hukm qilishda bakma uzab ketganligini his qildi. Demak, Amerika armiyasi urushda German armiyasiga qarshi jangovarlik bilan urush qildi. Xi Jinping o'ylamagan bir paket shu bo'ldiki, savdo urushining kaskinlashishiga ergishib, savdo urushi zarbaga uchragan Amerika dehqonlari Prezident Trumpning siyosatidan hargiz ma'yuslanmadi. Aksicha 5-oydan beri Amerika yezillarida Prezident Trumpni qo'llash unumi texmo yuqori ko'tarildi. Amerika Yezigilik ministri Sonny Perdue mundaq dedi. Dehqonlarning Prezident Trumpni qo'llashi ular o'rtasidagi o'rtaq qimmat qarashlardan kelgan. Masalan, dehqonlarning Amerika dehqonlarining qimmat qarashi o'xshash. Prezident Trumpning qimmat qarashi o'xshash. Qimmat qarash jihatda bular dehqonlar ham prezident o'rtaq. Hissiyat ular Prezident Trumpning savdo, emgak, boshqaruv siyosatlarida qo'lligi childirdi. Bu dehqonlar mushu saholar bo'yicha Prezident Trumpni qo'llaydi. Chunki ularning zimmasida Prezident Trump qo'llaydigan qimmat qarashlarining manbai bor. Prezident Trump dediki, Jungoning ulug' Amerika dehqonlariga ziyonkashlik qilish qilmishlari sharmandalik va yovuzlikdir. Prezident Trump dediki, Jungoning Amerikaning ulug' dehqonlariga ziyonkashlik qilish qilmishlari sharmandalik va yovuzlikdir.
Men bunu qarab oltirmayman. Morning kun saat 19. Morning kun saat yani bir tekshirish ömigi 19 yezilik shtatini tekshirishda 1-ayning 1-kunidan 7-ayning 22-kunigacha mezgillarda 10 shtatda dehqonlarning prezidentni qo'llash darajasining nisbatini o'rlaganligini e'lon qildi vatandoshlar. Hali Xitoy men daha doğru pırçakla setib olmayman. Pırçakla setib olmayman. Vaqtda dehqonlar g'azablanadi. Prezidentni sayılmaydı, bilib tashlamaydi deb manda kalt pamliklar o'ynagan junguliq o'ylaganlarning sirtini tashayindi, o'ylaganlarning sirtini ko'rib yetdik hozir. Mo'shu shtatlarda, Amerikada yezilik bilan shug'ullangan shtatlarda dehqonlarning hammasi prezidentni qo'llaydiganligini ko'rib ketdik.